Mana bugun himoyasiz, adabiy lofsiz. Qara, axir bu jang bilan qanchasini toshladim, lekin bugun olishuvni o'zimdan boshladim. Bir esla, qanaqa baxtli odam edim. Balki kimlar uchun o'sha paytda soddamidim. Hayotimni qurdim, qurganim qasr emas, lekin bu aniq Doktor House ta'siri emas. Odam o'zgarmas, lekin o'zgartirding esimda. Hattoki bahorda so'ragandim kuz kelsinda. Yo'qoldi romantika, balki menga dars berding, lekin aniq bilaman, bu dars bilan qarz berding. Birinchi muhabbatim qani? Uni o'rniga doimo ko'ramanmi sani? O'xshamadi bolalik, lekin mehrga to'lgan. Nimaga senga qarab nafrat neligini o'rgandim. Ko'rgandim san bilan porloq kelajagim, lekin nega piramida toshidek bu yuragim? Harakat qilgandim o'tirgandan ko'ra dardlashib, oxirida qoldim o'zim bilan o'zim gaplashib. Na bir foyda, na ma'naviy, na moddiy. Qatorlarim oldingiga qaraganda oddiy. Qancha kun rejalarim, qanchayin rejaladim. O'ylanib kechalari Betxovenni chalardim. Yo'qman, kuylamadim muhabbatni jar solib. Ichki tutqunligim go'yoki bir shar misoli. Yuragimdan to'kilgani chang misoli bu ohor. Bo'ldi, yo'qol, kes, sog'indim-ku man bahorni. Ancha ijod qildim katta tanaffus bilan. Bo'ldi, yo'ldan urma satta bu nafs bilan. Aytolmadim so'z bilan, ko'rolmadim ko'z bilan. Sanga yo'liqdim, lekin qolmoqchi edim do'st bilan. Bor o'sha do'sting bor. Do'sting bor. O'sha do'sting bor. Do'sting bor. O'sha do'sting bor. Do'sting bor. O'sha do'sting bor. Eshit, hali hayotingda yo'l uzoq. Bu ochiq ko'ngling bilan sani kutadi tuzoq. Sanga yo'l ko'rsatdim, o'ylardim do'stmiz. Axir sani orzularing go'yoki bir kosmos. Atrofingga qara, kim sanga vafodor? Sanga jabr qilmadim, o'zimga bermadim ozor. Unut bahorni, saniki emas bu fasl. Nohaq bo'lsam, gapim sanga qilmasdi ta'sir. Qara, hatto asr almashgani sezilmadi. Go'yo so'z tugmasini ezgan sari ezilmadi. Yordam berdimi osmon nomli gumbaz? So'raganiding yordam, lekin doim bugunmas. Kimlarni topdik, kimlarni yo'qotdik? Do'st niqobi ostida kimlarga o'q otdik? Sovqotdik, lekin o'sha muzga o'zimiz yotdik. Ketib o'tgan botqoqqa bugun o'zimiz botdik. Ming safar so'rading imkon tolimdan. Kimdir keldimi olib xabar holingdan? Ishonchim tang holda bo'lsa-da, lekin muhim qahramon yasadim hayotiy bu rolingdan. Ayt, kerakmi bardosh? Nimalar uchun bardosh? Sanga gapira olaman xolos, man sanga sirdosh. Quloq sol, hayotda yolg'iz emassan bir. Toki biz birgamiz, san menga qarsan bir. Dushmanlaring bor, lekin olmaysan hammasidan. Na Everest va na Niagara panasida. Tanasida bo'lsa-da shikoyat insonchida. San esa beayb yonasan insof ichra. Bo'ldi, bas, tugat o'zing bilan olishuvni. Hayollaring qafasida yer bilan qorishuvni. O'zgarmading san, ulg'ayding, o'sding, hammasi o'zgardi, lekin o'sha do'sting. Bor.